Samarqand Davlat Tibbiyot Universiteti informatika va axborot texnologiyasi kafedrasi o'qituvchisi, iqtisod fanlar nomzodi Vohidov Alikul Miltashevich. Video ma'ruza mavzusi tibbiyot masalalarini yechishda axborot kommunikatsiya texnologiyalari dasturiy ta'minot. Shaxsiy kompyuterlar haqida umumiy ma'lumotlar. Odatda kompyuter ikki qismdan tashkil topgan. Birinchisi, hardware kompyuterni tashkil etuvchilari, ya'ni qattiq qismlari. Ikkinchi, software kompyuterning dasturiy tomoni, ya'ni yumshoq qismlari. Kompyuterning amalda turli xillari mavjud. Birinchi, raqamli, diskret, ikkinchi analogli, uzluksiz, uchinchi maxsuslashgan kompyuterlar bor. Bebit g'oyasida elektron hisoblash mashinani xotiralash dasturi yordamida boshqarish prinsiplarini o'z ichiga olgan barcha asosiy qismlar bor edi. Uning g'oyalarini afzallikka ancha keyin yetarlicha baholandi. Shaxsiy kompyuterlarning asosiy qurilmalari. Kompyuterlarning asosiy qurilmalari quyidagilardir: tizim bloki, monitor, klaviatura, sichqoncha. Sistemali blokda ona platasi, markaziy protsessor, operativ tezkor xotira, qattiq disk, kontrollar, disketalar va lazerli kompakt disklar bilan ishlashi uchun qurilmalar va boshqalar joylashadi. Markaziy protsessor. Kompyuterning eng muhim qismini markaziy protsessor, ya'ni protsessor va boshqaruv qurilmasi tashkil etadi. Dastur yordamida berilgan ma'lumotlarni o'zgartiradigan, hamma hisoblash jarayonlarini boshqaradigan hamda hisoblash ishlariga tegishli moslamalarning o'zaro aloqasini o'rnatadigan qurilma protsessor deb ataladi. Arifmetik va mantiqiy amallarni bajarish, xotiraga murojaat qilish, dasturdagi ko'rsatmalarning berilgan ketma-ketlikda bajarilishini boshqaruvchi va boshqa amallar protsessor zimmasidadir. Mikroprotsessor. IBM rusumli kompyuterlarda protsessor sifatida odatda Intel firmasi yoki unga muvofiq boshqa firmalarning mikroprotsessorlari o'rnatiladi. Kompyuterlar mikroprotsessori turli turlari bilan farqlanadi. Mikroprotsessorning Intel 8088, 802.84, 8086, 803.86, 8096 kabi turlari ma'lum. 1900-yildan boshlab Intel firmasi o'rnatildi. Operativ xotira doimiy operativ xotiraga qo'yiladi. Olingan natijalar zarur holda diskka qayta yoziladi. Kompyuter ichida operativ xotiraga ma'lumotlar o'chiriladi. Diskli jumlalar. Ma'lumotlarni saqlash, hujjatlarni dasturdan bir joydan ikkinchi joyga olib o'tish, kompyuterni ikkinchisiga o'tkazish, kompyuter bilan ishlaganda foydalanadigan axborotni doimiy saqlash uchun disklarga jamlash ishlari ikki turda bo'lib,
televizyon va qattiq disklar disklardagi jamlag'ichlar qattiq diskdagi jamlag'ichlar ya'ni foydalangan doimiy saqlashga mo'ljallangan. Masalan, operatsion tizim dasturlari, ko'p ishlatiladigan dasturlar, paketlar, tahrirlagichlar, dasturlash tillari uchun translyatorlar va boshqa. Kompyuter qattiq diskning mavjudligi u bilan ishlashda qulayligini oshiradi. Foydalanuvchi uchun qattiq diskdagi jamlash, ya'ni qancha vaqt sarflab farqi Disney'in iş tezligi iki ko'rinishda ko'rinishi. Birinchi Disney sekundiga aylanishlar soni, ikkinchi Disney ma'lumotlar uning qator yozuv tezligi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, ma'lumotlarga kirish vaqti va o'qib yozish tezligi disklning o'zgaligiga bog'liq. Balki disk bilan axborot almashish kanali parametrlari disk birlari va kompyuter mikroprotsessing tezligiga ham bog'liq. Kontrolyor maxsus elektron sxemalar kompyuter tarkibiga kiruvchi qurilmalar monitor, klaviatura va boshqalar ishini boshqaradi. Kiritish chiqarish portlari orqali protsessor tashqi qurilmalar ma'lumot almashadi. İçki kurulmalar bilen malumat almaşuvu için mahsus portlar ama umumi portlar mevcut. Umumi portlarga printer çıkanca ulaşım umumi portlar iki kıl buladı. Paralel LP1 ve LP4 LP2'den dilgilenada ve kit kom 2-3 paralel portlar kirish chiqishni ketma-ket portlarga nisbatan tezroq bajaradi. Monitorlar, kompyuter monitorlari ekran matni va grafik axborotni chiqarishga mo'ljallangan. Monitorlar monoxrom yoki rangli bo'lib, matnli va grafik holatlarda ishlashi mumkin. Matnli yoki grafik holatlarda ishlashi mumkin. Har holatda monitor shartli ravishda alohida belgi o'rinlariga ko'pincha 80 ta belgi 25 saqlanadigan yerda ishlash mumkin. Monitor ekrani horizontal vertikal nuqtalarga ega. Har bir o'rinda 256 ta belgidan biri kiritilishi mumkin. Bu belgilar qatoriga katta va kichik matn albusi, harflari, raqamlar, chiziqlari, pseudografik rasmlar va boshqa. Har bir belgi o'rniga o'zining va o'rning rangi bosib kelishi mumkin. Bu esa chiroyli rangli yozuvni ekranda chiqarish imkon beradi. Grafik holat ekraniga grafiklar, rasmlar va boshqalarni chiqarishga mo'ljallangan. Bu holat axborotlarning turli yo'lda mana shakllar yozuvlar ixtiyoriy shrift o'lcham internet boshqaruviga ega bo'lishi mumkin. Grafik holatda ekran va yoritilmagan holatdan iborat. Har bir monoxrom monitorlarda qoraroq yoki yuqori yorug'roq rangli monitorlarda esa bir yoki bir necha rangda bo'lishi mumkin. Ekrandagi nuqtalar soni berilgan holatdagi monitorning hal etish qobiliyatiga bog'liq. Shuni ta'kidlash lozimki, har hal etish qobiliyati monitor ekranining o'lchamlariga ham bog'liq. IBM rusumidagi kompyuterlarda so'nggi paytlarda kerakli sifatiga ega bo'lgan tasvirni hosil qilish imkonini beruvchi SVGA va suyuq kristal S monitorlar qo'llanmoqda. Klaviatura. IBM PC klaviaturasi foydalanuvchi tomonidan ma'lumotlarni boshqaruv buyruqlarini kompyuterga kiritishga mo'ljallangan qurilmadir. Klaviaturaning umumiy ko'rinishi undagi tugmachalar soni joylashishiga qarab har kompyuterlarda farq qilishi mumkin, lekin ularning vazifasi
o'zgarmaydi. Shkancha va trekbol. Shkancha va trekbol kompyuterga kishining kartadagi qurilma hisoblanadi. Ular klaviaturani bunlar aslında köşe başkarı mücadır. Şkançanın planışın 3 usulü kursatmıyor. Çünkü tarqaligan tutki bu parçalanıştır. Şinale interfeysli şkançalar kamera tarqaligan. Bunlarına ulaş üçün mahsus interfeys yok ki şkança olan. Üçüncü kuştaki kullanış PS2 stildeki şkançalarda da amalga oşirildi. Hozirgi kunda ular portativ kompyuterlarda ishlatiladi. Trekbol ag'darilgan shkanchani eslatuvchi qurilmadir. Trekbolda uning korpusi emas, balki shkancha harakatiga keltiriladi. Bu esa kursorni boshqarish aniqligini oshirishga yordam beradi. Shu bois trekbolga ega bo'lgan shkanchalarga qiziqish ortib bormoqda. Kompyuterlar asosiy qurilmalardan tashqari dagi bir qator qismcha qurilmalarga ega. Ularning ba'zilari bilan tanishib chiqamiz. Printerlar. Printer ma'lumotlarni qog'ozga chiqaruvchi qurilma. Barcha matnli ma'lumot. Ko'pchiligi esa rasm va grafiklarni ham qog'ozga chiqaradi. Rangli tasvirlarni chiqaruvchi matrisali printerlar. Matrisali printerlar yaqin vaqtgacha eng taralgan printerlar biri edi. Bu printerning yozish kallagiga yetgan vaqtda ignalar joylashgan. Kallak yozuv va satr bilan qaytgan. Ignalar bo'yalgan lenta orqali qog'ozga buriladi. Natijada qog'ozda yozuv paydo bo'ladi. Ignalar soniga qarab bu printerlar 3 xil ko'rinishda bo'lishi mumkin. 9 ignali, 24 ignali, 48 ignali. Rasmlar bilan bir bet uchun 10 sekundda ko'rsatiladi. Qirquvchi printerda ta'sir qilishi shuning uchun hozirda bunday printerlar eng ko'p foydalanadi. Bir varaq qog'ozga ma'lumot yozish 10 sekundda 100 sekundda printerlar sohana chati darajasi yaqin darajada chop etishni ta'minlaydi. U ishlash nuqtai nazaridan boshqa ko'rinishni ta'minlaydi. Buni boshlovchi barobar kompyuter yordamida tekshiradi. Bo'ya donalari zarralar barobarda yaxshilab tasvir hosil bo'ladi. Tezligi bir bet muddatdan uchun 3 sekunddan 15 sekundgacha, rasm uchun ko'proq katta rasmlar uchun 3 minutgacha vaqt talab qiladi. Hozirgi kunda dagi 1340 kg tutadigan lazerlar mavjud. Lazerli kompakt disklar. Lazerli kompakt disk produktiv sidroning ish prinsipi egiluvchan disklar uchun disk yuritar ish prinsipiga o'xshashdir. Sidroning yuzasi lazer kallakiga nisbatan o'zgarmas chiziqli tezlik bilan harakatlanadi. Burchak tezligi esa kallakning radiusiga qarab o'zgaradi. Lazer disk yo'nalishini yo'naltiradi va kallak yordamida fokusni qanday qatlamdan o'tgan disk yozishini birini qaytaruvchi alyuminda qatlanishi. Yo'lakchaning baland qismida tushgan nur va nurni sezuvchi diod tomon yo'naltiruvchi prizma o'tadi. Agar yo'lakcha chuqurchasi tushsa, bu faqat nurning juda kam qismida qolib, nurni sezuvchi diodgacha yetib keladi. Diodda nurni impulslar elektr impulsiga aylanadi. Nurlanishlar shunday qilib moddaviy nol sifatda chekis yuza esa sidromning unumdorligi odatda uning biror davomida ma'lumotlarni uzluksiz o'zlashtirishdagi tezlik xarakteristikalari va ma'lumotlariga yetishning qattiq tezligi bilan 40 sekund
sekund bölgede test hücrelerin 10 numarayı başarı şükürüm. Yarın bu sorfada keş olayla cazılaş, keş hatıranın sarı halları 64, bölgede mesela 56, 512 ve 24 kilometre bölgede. Disk hücrelerin bu bağlarına sıkırına okuyandan sonra kontrol platası sonra markazi prosesörge cünatışı geçe bolgan vaxtıda kısımlarına sakın için maksus olarak sunar. Bunda ilan uğraştık. Disk kurulması bağlamadan prosesörge küçük nöbülere uzatış imkanı bir. Adaptör. Her kadar multimedyavi aksi kempir takibinde adaptörler platasına uçur. Great ve Legacy firması uyu birinci av adaptör son plastik atalya. Atalya'nın üçü ulanı kutca son plastikler değişer. Audio adaptör kompüterge fakat strafoş ağızına yemez belki taşlı kurulmalara tavuş signalini yaşıklarına girer. Audio adaptör tavuş signalı arasında davri revüşte onu rakamlı kodge aylandırıp beruvchi analog raqamni o'zgartirgichga mana shu ma'lumot tashqi qurilmalarga signal qo'shib yozib qo'yiladi. Shu qarorga disk jarayonini amalga oshirish uchun raqam analog o'zgartirgich qo'llaniladi. U raqamli signallarni qaysilarga aytiladi. Filtratsiya qilingandan so'ng ularni kuchaytirish akustik qurilmalar uzatiladi. Kompyuter aloqa beruvchi qurilma. Faksni bu faks xabarni qabul qilish va jo'natish imkoni uchun modemdir. O'zining tashqi ko'rinishi va o'rnatilishi joyiga qarab modemlar ikki xil ko'rinishda bo'lishi mumkin. Ichki va tashqi modemlar ko'rinishiga ega bo'ladi. Ichki sistemachiga o'rnatilgan elektron platadan iborat. Tashqi modemlar kompyuter tashqarisida bo'lgan va portlardan biriga o'rgan avtonom elektron. So'nggi yillarda modemlar va faks modemlari yetarlicha tez o'tkazish elektron pochta orqali xorijiy hamkorlarga aloqa qilib global kompyuter tarmog'i internet va boshqalarga kirishini ta'minlaydi. Skaner kompyuterdagi matn, rasm, slayd, fotosurat ko'rinishi, foydalanilgan haqida va boshqa grafik axborotlarni avtomatik ravishda kirishga mo'ljallangan qurilma. Skanerlarning bir turi mavjud. Eng ko'p tarqalgan stol usti planshetlar. Flutter bu kompyuterdan chiqarilayotgan ma'lumotni qog'ozga rasm yoki grafik ko'rinishda tasvirlash imkonini beruvchi qurilmadir. Odatda uni grafik yozuvchi deb ham atashadi. Yuqoridagi qurilmalardan tashqari kompyuterga mahalliy tarmoqqa ulanish imkonini beruvchi tarmoq adaptori Digitizer, ya'ni elektron planshet, joystick, video glass, raqamli fotoapparat va video kamera kabi qurilmalar qo'llanishi mumkin. Shaxsiy kompyuterning dasturiy ta'minoti va ularning turlari. Ma'lumki, kompyuter texnologiyalari faqat chiqarilayotgan amaldagi bajarishga mo'ljallangan boshqa elektron qurilmalar, telefon, magnitofon, televizor va hokazodan farq qilib, kiritilgan ma'lumotlar ichida xilma xillarni chiqarishi mumkin. Buning uchun shu texnologiyalarning asosiy bo'lmish kompyuter tushunchalari tushunadigan tilda kerakli ko'rsatmalar, dasturlar tuzib, uning xotirasiga kiritish kerak. Shunday dasturlarning mo'jizaviy kompyuter texnologiyalarining asosiy tarmoqlarini tashkil qiladi. Ularning imkoniyatlarini aytuvchi asosiy masalalardan biri hisoblanadi. Zamonaviy kompyuter texnologiyasida asosan tizimli tarmoqlardan, utilitlardan yoki boshqacha qilib aytganda server dasturlardan, amaliy dasturlardan hamda translyatorlardan tashkil topadi.
tizimli dasturlar foydalanuvchi bilan kompyuter o'rtasidagi muloqotni o'rnatishga, kompyuterning samarali ishlashini ta'minlashga, kompyuterning asosiy va qo'shimcha qurilmalari faoliyatini nazorat qilish hamda boshqarishga xizmat qiluvchi dasturlardir. Vazifalariga ko'ra tizimli dasturlar ham o'z navbatida bir nechta guruhlarga bo'linadi. Shulardan birinchisi operatsion tizimlar, ikkinchisi operatsion qobiqlar, uchinchisi fayl menyular, to'rtinchisi esa drayverlar. Utilitalar tizim dasturlar safiga kiruvchi dasturiy vositalar bo'lib, kompyuterning ishlashini ta'minlashga xizmat qiladi. Vazifalariga ko'ra utilitalar dasturlar hamda bir nechta guruhlarga bo'linadi. Shulardan birinchisi arxivlash vositalari. Maxsus usullar bilan faylning hajmini qisib kichraytirishga, ya'ni ularning arxivlarini tashkil qilishga xizmat qiluvchi vositadir. Asosan katta hajmdagi kerakli fayllarning nusxalarini disklarga yoki boshqa vositalarga qo'shishga, ularni boshqa joylarga o'chirib qo'yishga, vaqtida foydalanilmayotgan fayllarni kompakt holatda xotirada saqlash. Shu vositalardan foydalanadi. Shuni unutmaslik kerakki, arxivlangan fayllar ishchi fayllar emas. Shuning uchun ham ular ishga tushib biror amalni bajara olmaydi. Buning uchun aynan shu arxivlash vositalari yordamida arxivlarni ochib, ularni ishchi fayllarga aylantirish kerak. Arxivlashdan fayllar bir qancha qulayliklarga ega. Masalan, matnli faylning hajmi 60% qisqaradi. Mashina kodlari kodidagi fayllar esa arxivlash kuchiga ega bermasligi mumkin. Chunki bunday fayllarda qisish darajasi 8-10%gacha boradi. Ularni boshqa foydalanuvchilardan himoya qilish qiluvchi ko'plab samarali usullar ishlab chiqilgan. Ularga mavjud bo'lgan kompyuter virusi zamonaviy arxivlash vositalariga Pixie, RG, Pack, PK Pack, Arc, Microsoft va Skype dasturlar vositalarini ko'rish mumkin. Ona tashxisi baliq yozishdan oldin magnet disklarning qismlarining sathlari sekundariy metrlar esa o'z navbatida klasterlarga, klasterlar esa ma'lumot yozuvchi yo'laklarga bo'linadi. Shundan keyingina disklar ishchi holatiga keladi va har bir ma'lumot shu diskning ma'lum segment, ma'lum klasterga qarashli ma'lum yerlarga yoziladi. Ma'lumotlarni disklarga qanday usulda yozish, ularning diskda optimal joylashishiga ham zarur bo'lgan kerak ma'lumotlarni tez izlab topib berilgan kim beradi. Disklarning klasterlarga bo'lishga disklarni formatlash deyiladi. Va bu formatlash maxsus formatlash vositalari tomonidan amalga oshiriladi. Virus dasturlar va ularningdir. Kompyuterning qotirasiga ma'lumotni ichdan chiqarish maqsadida maxsus tuzilgan dastur vositalari aytiladi. Hozirgi paytda jahonda minglab virus dasturlar chiqilgan bo'lib, ularning safida har yili yangilari qo'shilib bormoqda. Ilgari bunday virus dasturlar faqat disklar orqali tarqalar edi. Lekin keyingi yillarda keng qo'llanilgan kompyuterlar shu jahon kommunikatsiyalari orqali yagona tizimga ulanishi masalan bizga virus dasturlarining jahon juda keng tarqalishiga imkon yaratib berdi. Ularning buzg'unchilik faoliyati masalan minglab kompyuterlar ishdan chiqmoqda. Ularning qotasidagi ma'lumotlar yo'qotilmoqda. Natijada virus dasturlar keltirayotgan zararlar millionlab dollarlar bilan o'lchanmoqda.
Filing virus dasturlar bilan zararlanganligi asosan quyidagilardan. Filing hajmi sezilarli darajada kattaroq. File bilan ishlaganda kompyuteringiz sezilishadi. Ekranda hisoblashtirganda video yaratiladi. Chiqarilgan fayl umuman ishga tushmaydi. Kompyuterning xotirasida begona nomdagi fayllar paydo bo'ladi. Kompyuter ishga tushirishdan bosh tortadi. Uchinchi, antiviruslar. Virus dasturlarini izlab topuvchi va ularni zararsizlantiruvchi dasturiy vositadir. 4. Diagnostika. Kompyuter qurilmalarining va magnit disklarining ishlash qobiliyatlari va ularni tekshiruvchi ulardagi nuqsonni joylarini aniqlab, ularni barcha tuzatuvchi vositadir. Optimallashtirish vositalari, kommunikatsiya vositalari, avtonom bosmaga chiqarish vositalari, xotirani boshqaruvchi vositalar. Ekrandagi chiqish vositalari, kompyuter turlarini boshqaruvchi. Amaliy dasturlar, foydalanuvchining kompyuterda ma'lum amallari bajarishga imkon beruvchi dasturlar. Hozirgi kunda 100 mingdan ortiq shunday vositalar ishlab bo'lib, vazifalariga ko'ra quyidagi guruhlarga bo'lish mumkin. Birinchi, kompyuterda matnli ma'lumotlarni tayyorlashga imkon beruvchi matn muharrirlari. Kompyuterda turli matnli ma'lumotlarni, nashriyot mahsulotlarini tayyorlash, tahrir qilish va ularni tahrirga xizmat qiluvchi vositalar. Bo'laklarga LuxLexicon, ularga LuxLexicon deb PageMaker, VendorPaper, Obrig, Word dasturlari kiradi. Grafik muharrirlar kompyuterda turli chizmalardan, tasvirlardan va suratlardan tashkil topgan grafik ma'lumotlarni tayyorlashga va ularni tahrir qilishga imkon beruvchi vositadir. Ularga Paintware, Paint, Brush, Adobe Photoshop, Graphic, Fantashow kabi dasturlar misol bo'la oladi. Elektron jadvallar bilan ishlashga xizmat qiluvchi jadval protsessorlar. Kompyuterda turli jadvallarni tashkil qilish va shu jadvallar ustida turli amallarni bajarishga imkon beruvchi vositadir. Bunday vositalarga SuperCalc, Quadra Pro, Lotus, Microsoft Excel kabi dasturlarni misol holatda olishimiz mumkin. Ma'lumotlar bazasi bilan ishlovchi vositalar. Turli ma'lumotlar bazalarini tashkil qilish, ularni boshqarish, ular ustida turli amallarni bajarish hamda zarur ma'lumotlarni turli mezonlar orqali so'zlar, sanalar, fan yo'nalishlari, mavzular, mualliflar ismi va sharhi va tezda izoh berishga xizmat qiluvchi vositalar. Ularga Database, Herbase, Topo, Paradox, ilmiy va ish grafikasi vositalari. Kompyuterda turli funksiyalarning qiymatlarini hisoblash, natijalarni ilmiy yoki boshqa grafik jadval diagrammalar ko'rsatib chiqarishga xizmat qiluvchi vositalar. Bularga Microsoft Sharp, Beyond Graph, Harvard Graph, Surfer, matematika dasturlari misol bo'ladi. Avtomatlashtirilgan loyihalash vositalari. Kompyuterda turli qurilmalar, mexanizmlar va binolarning loyihalarini yaratishga xizmat qiluvchi vositalardir. Ularga AutoCAD, PCAD, Compass dasturlari misol bo'la oladi. Translatorlar
yukarı tartıdaki dasturlaştırları yardımıyla faydalanıcı tamamen çözülgen amali dasturlarını kompüter şuna oladigan kuyu tartıdaki maşina kodlarına tercüme kılıp onların işçi dasturlarına eylendirici dasturi vasıtadır. Vazifelerine göre translator, assemblerler, translator, interpreter ve translator kompüterlerine bulunur. Translator, assemblerler. Sözlerden dasturlar maşına koyu eylendiriş kulu buluşu için daha maşına koyu yakın olgan tildi, yani assembler diye tercüme kalır. Translator, interpretatorlar. Assembler tilida aylantirilgan dastur matnini qadamma qadam, ya'ni satrma satr mashina kodiga tarjima qilish. Tarjima qilish jarayoni matnga mantiqiy xatolarni nazorat qiladi. Har bir xato uchrasa, tuzoq xato yo'q, foydalanuvchiga xabar beradi va shu xatolarni tuzatishni so'raydi. Translator kompilyator. Mashina kodidagi asosiy dastur obyekti modullar qo'shiga aylantiradi. So'ngra esa har bir modul bajaradigan amallar o'rtasidagi va modullar orasidagi mantiqiy aloqani tekshirib chiqadi. Agar biror joyda shunday bo'lish o'zligini bo'lsa, bu haqda foydalanishiga xabar beradi va nuqsonlarni tuzatishni so'raydi. Oxiri esa modullarning barchasini ishlab chiqib, ishni to'g'ri yo'lga keltiradi.